Bugün ijtimoiy tarmoqlarda shovqin ko'targanlar mavzusida ochiqchasiga gaplashamiz. Menimcha bu qahramonlarimizni juda ham yaxshi taniysiz. Umid blogger, tushunishimcha to'g'ri aytdimmi? Olmos ijtimoiy tarmoqlarda televideniye orqali bir deganda ko'tarildingiz. Karantinda bizni zeriktirganingiz yo'q, aytilmagan haqiqatlar bor dedingiz. İctimai tarmoqlardagilar, ayrim telekanallardagilar sizlarni ayrim nuqtalarda noto'g'ri tanqid qilishganini ham eshitdik. Nima bo'ldi, qanday bo'ldi shu qiziqarli voqea haqida gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Bizga bu videoni o'zi yomonlik maqsadida olmaganmiz va biz bu yerga o'zimiz oqlash uchun tashrif buyurmadik. Aha. Chunki kim qanaqa o'ylashi o'ziga bog'liq. Biz shunchaki haqiqatni gapirishga keldik. Bu narsa shunchaki biz o'zimiz kayfiyat ko'tarish maqsadida shu aylangani chiqqan edi. Aynan o'sha yerdan bu narsa boshlandi va bizani o'zimiz guruhimiz bor. Aynan Komola, men, Bilgarida Almaz o'zimiz ochgan guruhimiz. O'zim faqat o'zimiz o'tiramiz. Shu yerda eslatib o'tmoqchiman, Kamola bu Amir Temir bobomizdan koronavirus qachon tugashini so'ragan qiz. U qizni biz studiyamizga taklif qildik, ammo ayrim muammolar sabab kela olmadi. Balki keyingi safar taklif qilarmiz. Yulduzlik kasalligi sal ta'sir qilgandir balki. Balki. Balki muammosi bordir. Balki unga atalgan savolingiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Xo'sh, endi bir narsa menga juda ham qiziq. Haqiqatan ham jazolashgan rostmi? Keling, bu mavzuni gapirmay qo'ya qolaylik. U to'g'risini aytaman. Keldik-ku. Shu mavzu uchun keldik. Yo, ochiqchasiga gaplashamiz. Endi qanaqa o'tirganimiz, nima o'tirganimiz, menimcha bu shaxsiy masala-da. Lekin o'tirganingiz rostmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Buni ham insonlar xohlaganicha tushunsin. O'zi mana sizlarning vazifangizni, kasbingizni nima desa to'g'ri bo'ladi. Bizaniki shu blogermiz. Bloger desa bo'ladi, insonlarning kayfiyatini ko'tarish. Biz umuman o'zi aynan shu ish bo'lishidan bir necha kunlar oldin aynan xayrli ish maqsadida yig'ilganmiz o'zi. O'sha ish maqsadida yig'ilib, niqoblar tarqatganmiz, ko'p miqdorda olib, maqsadimiz faqat yaxshi bo'lgan. Ammo u yaxshi videoyimiz chiqishdan oldin mamlaka bir yomon u montaj ishlari bo'yotgan paytida mamlaka yomon narsa ozgina chiqib ketib qoldi. Endi buni hamma har xil tushundi, to'g'ri, ko'pchilik yomon tushundi. Odamlarga niqob tarqatib o'zingizda qolmadi. Ya, o'zimizda bor edi. Aynan video rolik uchun. Mana hozir ham niqobsiz o'tiramiz-ku. Xolanki karantin hali tugagani yo'q O'zbekiston. Lekin aynan syomka uchun biz niqobsiz o'tiramiz. Xuddi shunaqa syomka uchun biz niqoblarni bir necha daqiqalarga yetkazamiz. Bizni ham hozir mushtga qo'ymasligingiz uchun aytaman. Studiyamizga kirishdan avval hammani temperaturasi o'sha darajasi salomatligi o'lchandi va bu yerda nasib qilsa 37 darajadan yuqori bo'lganlar kiritilmadi. Xo'sh, ana endi yana bir savol. Bu yerda taniqli blogerlarimiz bor. Mana Qalampir saytidan Laziza Shokus ijtimoiy tarmoqlarda millionlab tomoshabinlar e'tiborini tortgan blogerlardan. Xo'sh, sizni faoliyatingiz bilan bularnikini farqi nimada? Endi farqini bilmadim. Maqsad menimcha PR qilish bo'lish kerak. Shu orqali tanilishdi mana. Jamanaqa PR qilish niyatimiz yo'q edi lekin. Maqsad nima edi? Maqsad shunchaki shu ko'ngil ochish, mana shu oddiy gap bo'lib qoldi-da, to'g'risini aytvoring. Sizda maqsad nima edi misol uchun? Nimaga? Ko'p PR-laringizda misol uchun. Men maqsad PR qilish. Bizda PR qilish bo'lmagan-da. Oddiy bo'lgan-a? Oddiy bo'lgan. Yo'q, bir narsani kelishib olaylik. Chunki ijtimoiy tarmoqda bu qancha ko'p tomoshabinning e'tibori tortilsa, o'shancha ko'p pul tushadi. YouTube'dan faqat. YouTube'dan. Xo'sh, sizlarda ham YouTube'da sahifangiz bor? Bor. U yerda obunachilar qancha va bir oyda sir bo'lmasa qancha daromad topasiz? Bir oyda 500 dollardan bo'laradimi? Kursda aytsam? Bemalol. 500 dollardan shu 1.5 minglar atrofida hozircha. Lekin men bo'lib o'tgan ishdan keyin to'g'ri juda katta promotor ham, podpischik ham shu aynan blogerlarga kerak bo'lgan tomonlama ancha katta o'sish bo'ldi. Bundan buni yashirmayman. Ko'chada hamma tanib, hamma gapirib to'g'ri rasmga tushganlar ham bo'ldi. Endi hali ko'chada yomon gapirgan odam uchramadi-yu, faqat ijtimoiy tarmoqlarda kommentariyalar. Endi nima deydi, kerak emas gaplar ham bor-da, hali o'tdi biza bilan birga bo'lishmagan, o'tdi ko'zi bilan ular ko'rmagan va u yoqda ba'zi bir kanallardan borib birinchi bo'lydi. Bular faqat birinchilikni o'ylashgan, ular haqiqatda o'ylashmagan. Ayrim telekanallar, ayrim telekanallar shu qo'shtirnoq ichidagi. Misol uchun ular biz endi ular emasmiz, ularni ochiqchasiga aytib, ular bizani даже yuzimizni ham yopishmagan. Men bitta mana mening yurtim kanaliga men rahmat aytmoqchiman. Shu fursatdan foydalanib bu chiqanaqa paxta qo'yish nimadir emas. Bitta mening yurtim kanalida bizani yuzimiz yopiq ko'rsatildi. Mana endi ortiqcha gap gapirilmadi. Qolgan joyda xohlagan gapini gap
gapirish. Birinchi bitta gap bizani ichki ishlar xodimlarimiz ushab bizani tez fursatlar ichida qo'lga tushirib yuborishdi. Yo'q, biz o'z xohishimiz bilan bordik. Hech kim bizani qo'lga tushirib, yoki qo'limizni qaytirib, yoki urib hech kimga ortiqcha ham gapirgan. Bizga qo'ng'iroq bo'ldi, biz o'z oyog'imiz bilan bordik. Shu tarafini menimcha inobatga olish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda mana shunday ommalashayotganlarni ko'pchilik juda qattiq tanqid qiladi. Shartmi shu yoshlarga nima beryapti deb. Lekin bugungi zamon vakillari deymizmi, davr vakillari ana shu ijtimoiy tarmoqdagi videolarni kuzatib katta bo'lyapti. TikTokerlar bor, Instagramchilar va ularni qo'llab-quvvatlash kerak meni nazarimda. Sizningcha-chi, Burxon aka. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Qaysir ma'noda bir yuzaga chiqadigan jarayonni sizlar hozir oddiy bir kureyda turmaydigan narsa bilan shunday chiqib birdaniga yulduz sifatida ertaga tanilib qolishmoqda. Birdaniga u yaxshimi yomonmi bu narsani o'ylashmayapti. Kurakda turadimi yo'qmi bu yerda ko'rmaganlar bor. Shuning uchun e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Salom guruhdagilar, qalaysizlar, qanaqasizlar? Mana biz karantinda eplab ko'chada yuramiz bilamanlar. Qalaysizlar o'zingizlar, qora ko'zingizlar, tashab ketmayaptimi yurgan yigitlar, qizingizlar? Ne anki qo'yib qo'ydingiz? Voy, ana kim nafqalar? Bu to'g'ilyapti. Buni mashinada flash qo'yib olaman. Hozir Red Bull o'sib chiqadi. Hozir endi yuzingizni yopsa uyalyapsizmi? Kulgim qistayapti biroz. Nimadan? O'zingiz ishingizdan kulgingiz qistayapti-a? Kecha menga aytdiki, bittasi ko'chada ko'rib, "Aka, men bloger bo'lmoqchiman. Kim nima ish qilasan?" desam, "Qoravulman" dedi. A blogerlik uchun ham institut bitirish kerak, tajriba bo'lish kerak. Har bitta holatni o'rganib, keyin gapirish kerak. Mana hozir nima bu holat? Aynan blogerlik uchun institutni yoki oliy ta'lim muassasasini bitirish kerak emas. Bo'lmasa, Laizada millionlab tomoshabinlar e'tiborini tortmagan bo'lardi. Yoki blogerlik uchun o'qiganmisiz? Yo'q, men o'qimaganman, lekin dars olganman ozgincha. Taniqli blogerlarimiz bor bu yerda. Mansabdor shaxslar bilan kelisha olmaganlar ham bor. Ular bugun studiyamizda. Xo'sh, ularning faoliyatiga sizning bahoingiz qanday? To'g'ri yo'ldami, qo'llab-quvvatlaysizmi yoki siz ham mana shu fikrdamisiz? Media sohasida rivojlangan davlatlarni ko'rsak ham, masalan, oddiy misol AQShda o'zini ko'radigan bo'lsak ham, hattoki nimalarda sharqiy davlatlarda, sharqona davlatlarda, masalan, Koreyalarda o'zini ko'radigan bo'lsak ham, bularga o'xshagan blogerlar, bularga o'xshagan masalan, TikTokerlar ular bor va chunki jamiyatda talab bor o'ziga yarasha. Lekin mentalitet degan narsa bor, bilasizmi? Bu O'zbekiston, bu Koreya, Amerika va boshqa davlatlar o'zining yo'nalishi bor. Mentalitet degan narsa bor. E'tibor, madaniyat, ma'rifat degan narsa bor. Mentalitet yillar davomida biz ramka bo'lib keldi. Shu narsadan chiqib ketmaslik uchun hamma yo'l mentalitetga burildi. Chunki biz o'zbekmiz. Men bularning ishini oxlayotganim yo'q. O'zbekchilik. Oxlayotganim yo'q. Bu shunchaki telefonda olib turib, o'zining sahifasiga qo'yish. Yo'nalish bor, o'sha kontent ichida beryapti xolos. Bu qanaqadir masalan rasmiy bir kino emas yoki bir teatr emas. Bu shunchaki ijtimoiy tarmoqda o'zini sahifasida tarqatyapti. Hozirgi masala bo'yicha bloger bo'lish uchun O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha hech qanaqa, masalan, oliy ma'lumotli bo'lsin yoki biror bir mehnat staji bo'lsin degan narsa yo'q. Endi bu yerda o'ylash kerak, bularni qilgan harakati jamiyatda o'sib kelyap turgan yoshlarga qay darajada salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, uchun ko'ryapti, o'rganyapti, qanaqadir tarbiyasal aliga endi o'rniga kelib turgan shaxs ko'rib turib, men ham shunaqa qilsam bo'laverar ekanda degan xulosa bo'lishi mumkin. Lekin bularni bergan internetda o'zlarini aynan o'sha tor doirada bergan podpischiklari uchun bergan bu ma'lumot uchun bu darajada jazolanishini men qo'llab-quvvatlamayman. Chunki bitta narsa bor, jamiyatda sanksiya qancha kuchayib borsa, bu o'zining effektini bermaydi. Ya'ni shunaqa holatlar bo'ldi, shunaqa mansabdor shaxslar ommaviy axborot vositalarida chiqib turib, o'sha hokim o'rinbosarlar, boshqalar ommaviy axborot vositalarida chiqyapti-da, jurnalistga nisbatan tuhmat qilyapti-da, lekin jazolanmasdan qo'yadi. Endi oddiy fuqaroni 15 alternativ jazo, ya'ni bir nechta jazolash, jarima, boshqa turlari turganda, aynan 15 sutkaga olib borib turib qamashi bu bir taraflama qonun ishlashi deb qaralish kerak bizda bu narsa. Ya'ni lekin qonun hammaga birdek ishlashi kerak. Qonun agar u amaldorga ham misol uchun 3 yil ozodlik cheklash jazosi qo'llanilsa, ommaviy axborot vositasida haqorat qilgan uchun 149-139 modda bo'yicha bu insonga ham o'sha jazoni qo'llash mumkin. Ya'ni buni iqtisodiy tarafidan kelib chiqib,
bunaqa holat sud bo'lish kerak edi. Ya'ni ko'rib bu inson nima xulosa aslida bular o'zlarini sahifalarga video joylashdi. Shunchaki bugungi kun yoshlarni o'sha videosi deyishimiz mumkin. 15 sutkaga qamalishgani qaysidir ma'noda noto'g'ri deb hisoblaysiz. Bir tarafda o'rtog'ining gapiga qo'shilaman. Bizda ma'lum bir ramkalar bor. O'zini oqlamagan ramkalar. Mana so'z erkinligi bo'yicha dunyodagi eng oxirgi o'rindagi davlatlardan bittasimiz. İqtisodiy yalpi ichki mahsulotimiz, yalpi milliy daromadimiz boshqalar bo'yicha ham eng past darajada turadi. Vaholanki biz bilan birga mustaqil bo'lib ketgan Gruziya boshqalarni ko'radigan bo'lsak, ular demokratiya darajasini to'g'ri ushlab turgani uchun ham ularda rivojlanish bizga nisbatan o'tib ketdi. Ya'ni ular ma'lum bir doirani qo'yib olmadi o'ziga, masalan, mentalitet, ma'naviyat sindromi yoki boshqa narsalar. Endi bunaqa holatda ham iltimos qilardim, bir jamiyatdagi eng nima misol insonlarda bor-da, nafratni aynan shu bolalarga sarflash juda ham noto'g'ri. Bularga ham noto'g'ri. Ularni 15 sutka jazosi bilan tayinlashgandan keyin ko'pchilik ayrim taniqli ijodkorlarning mansabdor shaxslarini, xalq xizmatchilarini haqoratlagandan keyin nima uchun ularga 15 sutka berilmadi degan murojaatlar ham savollar bo'ldi. Lekin bularda ham o'sha qilgan xatti-harakatini to'liq oqlamayman. Lekin meni o'sha tepadagi demokratiya boshqa narsalardan kelib chiqibman. Bularni ham bir taniga bunaqa jazolash bilmadim. Lekin bularni siz hozir faqatgina mana shu video bilan ko'ryapsiz va baho berayotgan bo'lishingiz mumkin aslida. Aynan shu video doirasida gapiradi. Video doirasida, lekin aslida mana shu ijodkorlarning xayrli ishlarga qo'l urganini ham kuzatishimiz mumkin. Adashmasam bizda video bor. Qo'lingda yana guli bilan gulingni ko'rgani gangaga ketyapsanmisan? Yo'q. A nima unda bono uchun bodomzorga ketyapsanmi? Yo'q, men prosta bugun. Bo'ldi, men seni bildim. Mehri bilan ko'rishish uchun Minor metrosiga qarab yo'l olding sen. O'rta yomonsan-da gulni olib bor, shuna berasan, tapeti tasha beradi qizlaringga. Ustasan qizlar bilan nimadirlar qilishga bordi. Yo'q, o'rta sen adashyapsan. Mana qara, hayotimizda shuncha qiyinchilik kunlarni o'tkazdik, to'g'rimi? O'sha har kuni istoriyani ko'radigan Bonu bir marta bo'lsa ham seni ko'rgani keldimi? Yo'kida o'sha sen aytayotgan Guli o'sha har doim senga like bosadigan, oldinga qadam bosgani yo'q, mana ko'rgani kelgani yo'q, to'g'rimi? Kommentariyalarda sizni sevaman deb yozadigan ustingdan yozib yubordi-ku. U virtual olamdagi qizlaring sen olib bergan telefonni ko'tarib yurishi mumkin. Sani orqangdan o'zini profilini ko'tarib olishi mumkin. Tushunasizmi? Lekin men bu gulni bizani 9 oy qornida, 3 yil qo'lida, bir umr yuragida ko'tarib yuradigan inson uchun olib ketyapman. Hatto bugun onamni tug'ilgan kunlari edi. Aytgancha o'lsang bilasanmi nima bo'ladi? Onangdan boshqa hamma unutadi. Bu rolikda hali xayrli ishlarni ham qo'yamiz, hali monitorga berishmadi. Video rolik so'ngida Malika Ravshanovaning musiqasidan, qo'shig'idan foydalanishibdi. Xo'sh, bahoingiz qanaqa? Mana shu blogerlarga karantinda eplab yuribmiz deb ko'pchilikni tanqidiga qolishdi. Hozir ko'rib xursand bo'ldim. Chunki qachonki boshingizga ish tushib ketsagina bilasiz kim yaqin sizga, kim shunchaki sizni bir manfaat yo'lida foydalanadi. Sizga like bosib, sizga omad tilaydigan, sizni nomingizdan foydalanib, profillarini ko'taradigan insonlar bunaqa payti teskari gapiradiganlar tarafiga turib, sizni biz qanaqa holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar faqat ota-onamiz, jigarlarimiz, yaqinlarimizga kerakmiz. Agar vaynerlar, mana shunaqa videolar bo'lsa, men ikkita qo'lim ko'tarib ularga olqishlayman. Yomon izoh yozadiganlargacha bir paytlar sizga ham mana shunday hujum bo'ldi. Bu mavzu haqida alohida to'xtalib olishimiz kerak edi, lekin to'xtadi. Bu mavzuga qaytmaydigan bo'ldik. Xullas, kayfiyatimiz karantinda zerikkani yo'q. Klipni bitta ko'ramiz va ana shu ijodkorni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Aslida bu ijodkor juda ko'plab san'atimiz vakillariga she'r yozishdi. Hissador bo'lgan shaxslardan biri. Xo'sh, bularni faoliyatiga bahoingiz qanday? Va undan avval odamlar baho berishidan avval sizga murojaat qilmoqchiman. Bu xazuromiz qo'shiqmi yoki siz 100% jiddiy ijro etgansiz? Adashmasam, bu viloyat mahalliy telekanallarining bayram dasturi, Navruz bayramida tasvirga olingan musiqiy trek. Efirga uzatilgan-a? Efirga ketganmi?
Yo, faqat internetdan ketgan. Men reklama ketdi, televideniyada o'tirsam, shu havaskorlarni Navroz dasturiga chaqiramiz deshti. Qo'shiq idea qilib yurardim. Bu maqsad nima? Men ideyani san'atga davoyim yo'q, prosta idea qilib san'atkorlarga sotmoqchi bo'lib qo'shiq qilib yurardim. Keyin men o'zim bitta sinab ko'rmoqchi bo'ldim-da. Endi nima dedi? Yetga 100 tadan ko'p san'atkor borsa aniq edi dedi. Men ularni ichida ajralib chiqish uchun nimadir qilishim kerak edi. Asli bu she'r normalni she'r yozilgan. Lol qoldirar lol husn malohatiga, lol qoldirar lol aqli zakovatiga qilib yozganman. Lekin odamlarni masalan ongida qolib ketish uchun neabishni, kreativni boshqacha yangicha yo'nalish qilmoqchi bo'ldim. Masalan, o'sha eski kinolarda 400 sifa masalan, idi suda malchik. Shu so'z odamlar esida qolib ketgan masalan-da. Shunaqa narsa qilmoqchi bo'lib, shu vafshi mala desib qizga. YouTube'da adashmasam milliondan oshdi tomoshabinlar soni. Shunaqa bo'ldi. Shu bilan vafshi mala desib. Endi bu bir narsa, Amirxon, bitta narsada asosan mana bu ukalarimiz ham shogirdlarimiz, misol uchun shogirdlar qo'shtirnoch edi-ku. Misol uchunda mana bu ukamiz shoir ekanlar, lekin davlat televideniyalari mentalitet, o'zbekchiligimiz tarbiya birinchi navbatda bo'lib turganda ekran orqali yana hozir aytdingizki o'sha vodiydan televideniyadan uzatilgan dedingiz. Uzatilgan. Bu vobще maladis. Bu qaysi ramkaga sig'adi? Men mana shu ramkani qarab turibman hozir. Lekin tarbiyani buzadi demoqchimiz. Nima bu nima bo'lgan taqdirda ham biz ramkani o'ylashimiz kerak. Chunki bizning bolalarimiz, yoshlarimiz o'sib kelmoqda hozir. Ertaga ularni nima xohi, nima kutamiz biz? Vobще maladis bo'lsa ertaga tug'ilgan bola qanaqa qilib vobще maladis yuradi? Endi shuncha tarbiya, shuncha harakat, televideniyada o'tkazdirmadi. Kitob o'qish. O'qi degan gaplar qayerga ketyapti? Yana shoir ekan. Xonaga kechirasiz. Televideniye bu klipni o'tkazmagan, efirga bermagan, faqatgina YouTube'ga chiqqan. Lekin menimcha ana shu telekanal ijodkorlari hozir bermaganligidan afsusda bo'lsa kerak. 1 million podpishchi dediz-a? 1 milliondan ortiq kuzatuvchi. 1 milliondan ortiq kuzatuvchi, demak ko'rishgan. Siz uni podpishchilarni hali kommentariyini o'qib chiqing, berilgan izohlarini. Har bittasini. Menimcha 1 milliondan 1 milliontasi sizga tosh qalagan. Men o'ylashim bo'yicha har bir insonning o'zining fikri bo'lishi kerak. Kimdandir ko'rib fikr olish kerak emas. Ayniqsa yoshda. Ota-onasi bor, ota-onasi o'rgatsin, kitob o'qisin, imini internetga kirib olib shunaqa narsalarni ko'rmasin. Agar xolimasa ota-onasi, to'g'rimi? Kimni ko'rsatmaydi hozir? Hammaning qo'lida, chaqaloqning qo'lida ham hozir planshet. Ota-onasi olib qo'yish kerak edi men o'shani. Olib qo'ysa, o'sha yig'iladi, chunki vobще maladis. Bularga o'xshagan anaqa videolar chiqqandan keyin qo'lga olib qo'ya oladi bu bola. Ko'rishim mumkin, lekin men o'shalardan fikr olmayman, o'zimning fikrim bor-da. Hamma insonda shunaqa bo'lish kerak. Lekin hamma ham shunaqa emas-da. Lekin bo'lish kerak. Hattoki YouTube'da shunaqa bir tugma bor. Izoh yozganda ehtiyot bo'lib, ramkada ehtiyot bo'lib o'sha yaxshi fikrda yozinglar. Malika Ravshanova, siz xonanda sifatida bular bilan duet kuylagan bo'larmidingiz? Qo'shiq chiroyli bo'lsa kuylardim. So'zi chiroyli, ma'noli. O'zbekistonda hamma sizni eshitdi, karantinda hammaning kayfiyatini ko'tardingiz, to'g'risi. Va o'sha kreativ yondashilgan mavzu maqsadga yetildi. Bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Bizda ham bularni qo'shiqlarini televideniyaga chiqmadi dedilar, lekin chiqdi. Aynan biz chunki bularni qo'shig'iga raqsga tushdik. Aynan shu raqsimiz ham juda bir global bo'lib biz blogerlarning tilida bangillab ketdi haqiqatda. Va yana bitta narsani aytmoqchiman. To'g'ri, mana hammani o'zini fikri bor, shaxsiy. Bizda ham yomon maqsadimiz bo'lmagan. Qaysidir dushmanlarimiz bu narsani ko'tarib, bu temani juda bir global qilib tashlashdi, lekin yomonligimiz bo'lmagan. Men aytmoqchiman, nimaga chet eldan blogerlar tashrif buyuradi? Mana Guseyn Gasanov yaqinda tashrif buyurdi. Seka tashrif, ularga yoshlarimiz talpinib, bumallab juda katta yig'ilishlar qilishdi. Aslida ular ham bir tarbiya beradigan ijodkorlar emas. Sinchi ularda g'arbiy, ya'ni ochiq ko'ynaklik qizlar ko'proq chiqadi. Baribir bizani ko'rmagan taqdirda ham yoshlarimiz aynan ularni tomosha qilyapti-ku. Nimaga o'zimiz bo'lishimiz kerak emas? Nimaga bizani o'zbek blogerlarni yerga urishadi? Nimaga bizani o'zbek blogerlarni qamashadi? Nimaga bizani o'zbek blogerlarni jarimaga tortishadi? Nimaga chet el blogerlarini taklif qilinadi? Mayli, meni taklif qilinishiga qarshiligim yo'q. Ular bilan fikr almashilsa, o'tirib gaplashilsa, lekin ularga bizani yoshlarimiz talpinishadi. Lekin bizani o'zimizni ko'tarishmaydi. Nimaga biz jahonga chiqmaymiz? Nimaga Yevropaga chiqmaymiz? Nimaga Moskvaga chiqmaymiz? Bolalarga imkoniyat berish kerak. Har bitta narsa nihol sekin-sekin shakllanib boradi. Mana bolalar boshligida, birinchi boshlashida, masalan, noto'g'ri ishlar bilan o'ziga jalb qilishgandir. Qiziqarli roliklar qilib, hamma bloger shunaqada odam jalb qilgandan keyin, ana undan keyin bularni maqsadi, baribir o'zbekni, ota-onasi o'zbek, bularni musulmonligi, shu qalbida baribir bo'lsa ham shu yaxshilik, ezgulik niyatida bo'ladi.
Ana endi bular mana hozirgi keyingi roliklardan maqsadi, ya'ni insonlarni oldin jalb qilib olib, shu sho'x ko'chada to'polon qilib, har xil bo'lar bo'lmas narsalarni ko'rayotgan yoshlarni jalb qilib olib, ana ularni sekin to'g'ri yo'lga boshlanayotganligini. Bu hayotda eng qimmatlisi men nazarimda e'tibor va ana shu qimmatli narsaga bular erishyapti. Yana bir savol, sizni keyingi adashmasam 4 ta qo'shig'ingiz tayyor ekan. Ularning nomlari, nima mavzuda tanishtira olasizmi? Shu mavzudan cheklanmagan holda ketilyapti, chunki hali ovoz imkoniyatlarim yaxshi emas. Xudo xohlasa, Fazlin Rahmonovga shogird tushmoqchiman. O'z Fazlin aka bilan ishlaganman. O'zbekiston eng zo'r hit qo'shiqlar yaratgan. Nima nomlari qanaqa bo'ladi qo'shiqlaringiz keyingilarini? Zakonni chiqdi o'zi ikkinchisi. Zakonni. Zakonni qo'shiq chiqdi. Keyingisi? Keyingisi apa apa degan qo'shiq chiqadi. Klipingizga men chaqiring. Ochiq zakonning qo'shig'ini men eshitganim yo'q, lekin bitta eshitib ko'ramiz, undan keyin G'ulomiddin domla sizga murojaat qilamiz. Paxta beringlar, paxta qilamiz. Eshitib ko'rsak bo'ladimi? Ovoz imkoniyat mikrofon bor bizda. Oxirgacha eshitinglar. Zakonniga vabshe maladesiz. Ha, jonli aytadilar. Eshitamiz. Jonli aytadimi? Jonli. To'r qator. Go'zal javob bermadi. Salom desam lichkada. Poshtachi brat qo'shnim noma yozay ruchkada yuragimni chizayin ichidan o'tkazib o'q xayolini buzayin boshqa zaril ishim yo'q zo'r bo'laman zakonni sher bo'laman zakonni rozi bo'lsang momo qiz yor bo'laman zakonni zak zak zakonni zak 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 zakonni Zak zak zakonni zak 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 zakonni Amirxon qarsi chalmoqchi kelinglar bo'lsin bitta. Yo'q, bugun biz klassik mumtoz qo'shiqlarni yoshlarga singdirib, ertaga o'shalardan yaxshi qo'shiqlar kutib turgan paytda na ovoz bor, na ma'lumot bor, na mazra, na matra bor. Ishni hozir sizlar targ'ibot qilmoqchimisizlar? Zato ishlayapti. Ana shunaqa tarbiyalaymiz hozir biz hozir yoshlarni. Odamlar bo'lishi kerak deb. Ma'noli qo'shiqlarim bor. Men hali ovozlarim yo'qligi uchun ular aytmayapman. Chunki men pozitiv yo'nalishga ketyapman. Ovoz qachon paydo bo'ladi? Ovoz hech kim bilib tug'ilmaydi. Ma'lum o'rganaman. Musiqali musiqa mana. Endi o'rganaman, harakat qilaman shunga. Musiqadan ma'lumotingiz bormi? Musiqadan ma'lumotim yo'q, lekin shunga harakat qilgani kelin Toshkentga. Fazl Rahmonov. Vokal ovoz yo'nalishi bo'yicha nafas olish. O'shani, o'shani masalan kim biladi? Ovozlar chiqib ketar yoki bo'lishi mumkin emasmi? Nima deb o'ylaysiz? O'zlarining ustlarida ishlashlari kerak. Mana yangi misol, yangi qo'shiq qilmoqchimiz, masalan, ovozlarim yaxshi bo'lgandan shu qo'shiq qilaman. Eshitib ko'ringlar, agar lekin sinxro, yo'q, to'xtang, nima shu she'rimni Amirxon yaxshi qo'shiq bo'lganda qilaman. Lekin siz hozir shuni aytib bo'ldingiz uje. Men qilaman, men ovozim yaxshi bo'lgandan keyin chiqaraman. Yo'q, eshitib bo'ldi. Zak zak zak, mana siz hozir yaxshi qo'shiq dedingiz-a? Yo'q, men hazillashib aytdim. Ha, hazillashib. Qo'shiqni ochdi. Ha, yetib bordi-ku. Biz ham video rolikda qatida bir so'kkanmiz, yoki qatida bir haqoratli so'z ishlatganmiz. Unaqa gap umumi yo'q. Buni so'zida ham qatida bir yomon gap bor, yo yomonligiga da'vat qiladigan gap bor. Hozir biz til bo'yicha kurashib turgan paytda o'zbek tilini, davlat tilini, tilimizni mustahkam har bitta hattoki bizani respublikamizda yashaydigan o'sha bizda masalan Rus millati, tatar millati, boshqa millatlar bilan birgalikda o'zbek tilini birinchi til qilib olish kurash bo'lib turgan paytda hozir zak zak zaklarni qo'shib yana buzib etish bu nima qaysiramga kesiqadi yana bu. Har bir davrning o'zini qandaydir yoshlarni harakatlari bor va ularni qo'llab-quvvatlasa bo'ladimi, nima deb o'ylaysiz? Men yaxshilab quloq solib eshitib turdim. Avval bulardan boshlasam, hozirgi ona to'g'risida aytgani hamma gunohini yuvib ketdi. Hammasini yuvib ketdi. Hozir ona to'g'risidagini men ko'rdim. To'g'risi juda uyda ham ko'rganman, juda qoyil qoldim. Lekin ozgina so'zlarida g'alatlik bor, uni to'g'rilab bunaqa bo'lsa domlalardan yo biladiganlardan bu so'zni so'rash kerak. Bu qanaqa ma'no beradi? Nima bo'ladi desa juda go'zal bo'ladi. Lekin go'zal gap yo'q. Hammasini yuvdim. Ijodkorga e'tibor kerak va ana shu e'tiborni tortish uchun avvalambor avvalambor ijodkor degan gap to'g'ri keladi. Lekin san'at, ijod bu she'rlar she'r bo'lmas. Men ham she'r yozib turaman-da. Aytaman she'rlarni. Men e'tibor uchun qildim bu ishni, aka. Men ham bir